turishga chiqib kelyapti. 6 marta chiqding, bo'ldi desa, xo'p deng, oyijon chiqqan bo'lib kelaman. Qiziq voqealar ko'p hayotda. Gayya. Men dahodim haqida ko'p gapirmayman. Bitta narsani bildimki, ular qiziqchi bilan qiziqchini farqiga bormas ekan. Mashinadan tushsam, ana, ana biz ustimizdan kirgan mana shu. Yo'q, yo'q. Akam, men sizlar ustiga kirgan man emasman, u boshqa qiziqchilar. Sizlar ham men bir ko'rsam bari. Yo'q. Yo'q. Bo'z varatda. Endi bir joyda avariya bo'pti. Hatto trassa avariya bo'pti, don xodimlari borishdi. Hali protokol yozishayotganmiz, jenerallarga voqea haqida ma'lumot yozayotganmiz. Yangi kelgan serjant bor ekan, u yozib turganmiz, bu yerda komandir aytib turganmiz. Yo'q. Katta bitonka yo'lida avariya bo'lgan. Nexus avtomashinasi eshakni urib yuborgan. Nuqul ko'chada eshak urib yotgan bo'ladi, bilasizmi? Mashina urib. Ot turmaydi, mol turmaydi, eshak urib yuboradi. Men bitta moldan so'radim. Ha, mollar bilan ko'rishmaganmi? Mol dedim, ana nuqul eshakni mashina urib yuboradi. Sizlarni urib yubormaydi. Nimaga desam, mol aytyapti, farosati yo'q-da, aka dedi eshak. Ben dedi, avalası dedi, ütletken de dedi, peşokotta ödemem dedi. Kegel dedi, ben hiç çat tavan yakarayım ben, kegel oyun tavan yakarayım ben. Hiç kim yok olsa zeki ütlete var. Bu eşek! Toğul rapke duradı, mal yok şap dedi. Burası bir yerler dedi, hem kegel yaz durgenmiş, yaz. Ne iş yaptı ben şimdi size eşeğini vur varken. Eşeğini özü latoyda yatıptı. Egeri asfalda yatıptı. Sen yankıya kemanda tuttu. Ha, sen asfal yazıladı mı? Yo, asfal yazıladı mı? F mi P mi? Sen kemanda yanında o kadar bir de geldi. Bir de burada tuttu şu var. İyi geldi ya, nasıl ödedi bazı var orada tuttu? Ahmet, ahmet. Ahmet, ahmet. Ahmet, ahmet. Ahmet, ahmet. Ahmet, ahmet. Boshqa yo'lni sen kelaman, xudo saqlasin, astag'firullah. Haqiqatda hayotimizda qiziq voqealar ko'p. Mana Ohangaronda ovqatlanishga keldik, ertalab Farg'onaga chiqib ketyapti, ertalab. Kirsak bir ofitsiant opa keldi, avazohim kish kelsiz, nima olib keldi dedi. Endi ertalabda nima yeysiz, shashlik yeysizmi? Osh yeysiz, to'g'rimi? Men aytdim, ishirguch bormi desam, yo'q dedi. Ustiga osh bormi desam, yo'q dedi. Bilinchik bormi desam, yo'q dedi. Qayroq bormi desam, yo'q dedi. Ertalabgan mana shu ishlarsa yo'q mi desam, men avazoxon bizni oshxonamizga ona sutiga to'yganlar keladi. Afisatiga buni qarang. Bizni qishlog'imizdan shaharga Damas qatnaydi. Bizni qishlog'imizdan Asaka shahriga Damas qatnaydi. Bundan 2-3 yil oldin bo'lgan voqea 500 so'm Damas. 500 so'm. 500 so'm. Shu Damasga chiqdim, oldiga o'tirib oldim. Manzilga yetib olgandan keyin 500 so'm bersam, haligi o'zimiz mahalladan Damas chiqib. Yo'q, qo'yib yuboramiz. Keramiz, keramiz, keramiz. Men azmaga 500 so'mga olib qo'yaman. Odam xijolat bo'lmasa, olib qo'yaver, sen xo'p deyaver. Bir-birimizga qo'yib ketmaydi, olib qo'yaver. Aka, olay xijolat qilmaysan, sen olib qo'yaver. Keramiz, shuncha hisob qo'y, gap bor. Mayli, mahallada uyalgan bo'lsa, shuncha hisob qo'ysan, sen olib qo'yaver. Nima bo'ldi, xijolat qilsan. Yaqinda o'g'limga to'y qilaman, bitta xizmat qilib berasan sen ham, deydi. 500 so'mga to'yga aytyapti mana. Hisoblasa 500 so'm pul ketarkan borib kelishga. To'xtang dedimda 1000 so'm pul berdim. Qaytarib kerak emas. Nimaga dedim? Qolgani sizga to'yana dedim. Haqiqatda-da, sen nega gapingizni bersangiz odamlar og'zini ochib qo'yadi hozir. Odam sen shustri bo'lish kerak hozirgi zamonda. Xushvaringlar 500 so'm. Nega? Nega aytmoqchiman? Yana tekshirgan. Bir ro'yga emas. Haqiqatdan odam sal xushyorroq bo'lishi kerak. Va zamon tezlashib ketdi. Ikkita odam urush paytida 41-chi qilib 5-chi paytda ikkitasi asirga tushib qoldi. Bittasi va aytganimizdek abjir yigit ekan, shustri ekan, ruschasiga aytganda, bittasi sal soddaroq ekan. Sal go'lroq ekan. Yana nima desa bo'ladi? Sal bo'shroq, lattaroq. Abu sanat roq ekan. Buscha aytganda san material roq ekan. Yemislik kelasini ishlab oldik. Birinchi bo'lib, ana shu strini olib kirishdi. Sani otib o'ldiraylikmi, to'kib o'ldiraylikmi desa, men
qarasam Qur'on o'qib turgan ekan. Men to'kka to'ldiringlar deb turozman. Qarasa to'k yo'q ekan. To'k yo'q ekan, sen omon qoling, ichib ketaverdi. Buni olib chiqib ketayotganmi? Soddan olib chiqib ketayotganmi? Hali u shu sudga gapirib, men soddaga yordam beraman deb yonimdan o'tib ketyapti. To'k yo'q. To'k yo'q. Sobayga. Ha. Kirib ketdi, ichkariga olib kirib qo'yib, "Sani otib o'ldiringlarmi, to'kka tiqib o'ldiringlarmi?" dedi. Ha? Otib o'ldiringlarmi, to'kka tiqib o'ldiringlarmi dedi. Ha. To'k yo'q ekan, otib o'ldirasizlar deb aytdi. Salomat bo'ling, qarsilik, rahmat.